buyruq hisobidan hozirgunda Toshkent shahrida 2 sudda 2 3 xodimiga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan va ko'rilmoqda. Deylik, Sergeli tuman sudini sudyasiga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atildi. Shuningdek, Yangi hayot tuman sudini sudini raisi va uni xodimiga nisbatan ish qo'zg'atildi. Bo'ladi endi shunaqangi holat. Bu narsani hech kim hal qila olmaydi, inkor qila olmaydi. Bor bu narsa, yo'q emas. Erda 2558 ta jabrlanuvchi. Kechagina ular bilan gaplashganman. 50 ta shaxs keldi, ular bilan gaplashganmiz. Umraga jo'natish masalasi bo'yicha, bu masala bo'yicha hozirgi kunda sud protsessi davom etyapti. Jabrlanuvchilar shundan shuncha sondan iborat, keltirilgan zarar miqdori 25 milliard. 25 milliard. Hozir o'sha sud protsessini endi biz yakuni bo'lmasdan turib sizga birorta xulosani gapirishimiz sal noto'g'ri bo'ladi. Qonun doirasida bunday qilishimiz mumkin emas, lekin sud tomonidan shu butun jinoyat ishi bo'yicha to'plangan materiallar, boshqa narsalarda hammasini o'rganishib, ko'rishib qaror qabul qilinadi. Alohida o'sha firibgarlik jinoyatlari masalasi bo'yicha siz gapirayotgan bo'lsangiz, endi qonunda shunday masalalar borki, siz aytmoqchisizki, o'sha barvaqt ozod bo'lishyapti, yana jinoyat sodir qilishyapti degan gapni gapiryapsiz. Qonunda ko'rsatilgan jazolar beriladi. Lekin qonunda o'sha jazolarda qandaydir bir qismini o'tagan taqdirda muddatdan oldin chiqish masalalar ham bor. Biz shunaqangi taklif berganmizki, muqaddam o'sha firibgarlik bilan jinoyati bilan sodir qilinayotgan shaxslar keyingi marotaba agar xuddi shunaqangi jinoyat sodir qilinadigan bo'lsa, ularga nisbatan o'sha qonunni yengillashtiruvchi moddalarni jazo o'tash davrida qo'llamaslik masalasini biz taklif sifatida berganmiz. Taklif sifatida berganmiz. Balkim mana shundan keyingina bu masalaga yana bir qonunchilikda o'rganish o'tkazib, yana o'zlarining fikrlarini bildirishsa kerak. Faqatgina juda ko'p odamlar bular orqasidan shunaqangi jabr ko'rayotganliklarini biz hammasini qarab turganimiz yo'q. Ko'ryapmiz mana shularni qonun doirasida hal qilyapmiz. Lekin faqatgina bu faqatgina qonunga bog'liq emas bu narsa. Faqat biz qonun deymiz, lekin bizning xalqimizda mana shu ishonuvchanligi, xalqimizda shunchalik mana shu umraga borayotgan, borishga yuborayotgan qancha firmalar, MCJlar mavjud. Biri-biridan deylik 300 so'mga, 200 so'mga kam bo'lgan joyiga bizning odamlarimiz yugurib borib, o'shalarga ishonishyapti. Ishonch eng yomon narsa soddalik. Xalqimizning soddaligi bir-biriga mana shunaqa narsalar yetkazilishi, mana shunaqangi holatlar paydo bo'lishiga sabab bo'layotgani mana shunday bo'lyapti. Qancha kvartiralar masalasi bo'yicha, uylar masalasi bo'yicha ko'rdik. Mana shu ham xuddi shunaqangi. Boshqa deylik qurilayotgan katta shunday qurish imkoniyatiga ega bo'lgan va o'zlarining mablag'iga ega bo'lgan deylik o'sha firma deymizmi, MCJ deymizmi, o'shalarning borligini hamma biladi Toshkentda. Shular uylarni to'liq qurib bitkazib, uni keyinchalik sotish masalasi. Qolgan firmalarda ko'pchiligi borki, o'zini mablag'i yetmagandan keyin oldindan pul yig'ish masalasi, keyinchalik sotish masalasini emas, birdaniga sotish masalasi bilan shug'ullanadi. Ana shu orqasidan bizning xalqimiz mana shunday aytayotganimdek, juda soddaligining orqasidan biziklar tushadi. Doimiy ravishda ko'ryapsizlar, gazetada ham, jurnallarda ham, deylik, internetda ham doimiy ravishda mana shu masalalarimizni yetkazyapmiz, aytyapmiz, tushuntiryapmiz. Lekin baribir mana shunaqangi holatlar paydo bo'lyapti. Biz yana shu masalalar bo'yicha o'zimiz yana qo'shimcha takliflarimizni qonunchilikda o'zgartirish, o'zgartirish kiritish masalalari bo'yicha berib boramiz degan umiddamiz. Manimcha harakat qilamiz.